Yuragim mana to'kilib ketdi meni давно. Yaqinlaringdan ko'p zarba yeganingdan keyin shunday miyang контуз bo'lib qolar, miyang ishlamay qolar ekan. O'zingni og'aynim, o'zimni do'stim, jigarim deb mehr berib yurgan insonlaringdan ko'p pand yesang, shunday miyang xafa bo'lib qolar ekanda. Miyang mana ishlamay qolar ekan. Xafa bo'lishga haqqing yo'q deydi. Akajon, menda ko'ngil yo'qmi? Men odam emasmanmi, aka? Menda yurak yo'qmi? Men temir ko'rinamanmi deyman sizlar oldilaringda. Sizlar ko'zlaringga mana железный человек ko'rinaman. Aka, menga oson tushmang. Xafa bo'lishga haqqim yo'qdir, mayli. Lekin men shuncha yaqinlarimdan nima ko'rdim? Akajon, men yaqinman deb, men yuragimda deb yurgan odamlarimdan nima ko'rdim, aka? Men yuragim mana to'kilib ketdi meni давно, давно.